Videoni boshlashdan oldin like bosishingizni so'rab qolamiz. Agar kanalda mehmon bo'lsangiz, albatta kanalga obuna bo'ling. Salom muxlislar. Ushbu video bundan yomoni bo'lmaydigan 18 ta hodisalar haqida. Ba'zida shunday bo'ladiki, kuningiz negadir omadsiz o'tadi. Barchasi bu kuni o'xshamay qoladi va shuning uchun biz hayron qolamiz. Unchalik xafa qilmoqchimasmiz-u? Bunchalik yomon bo'lmasa ham, hammada shunday omadsiz kun bo'ladi. Agar bunga ishonishingiz qiyin bo'layotgan bo'lsa, unda siz mana bu omadsiz odamlar bilan sodir bo'lgan hodisalarni ko'rishingiz mumkin. Yaxshi kayfiyat tilaymiz. Marhamat, tomosha qiling.